Hammaga salom azizlar. Bu interaktiv fizika kanali vasilar bilan kaminingiz ost. Bugungi darsimizda o'tgan mavzu bo'yicha, ya'ni 17-dars, markazdan qochma va markazdan intilma kuch, ya'ni aylana bo'ylab harakatda markazdan qochma va markazga intilma kuch mavzusi bo'yicha masalalar yechimini ko'rib chiqamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Dostlar, ushbu masalalar yechimini ko'rishimizdan oldin albatta 16-masalani, 16-mavzuni ko'rib chiqing, chunki biz aynan o'sha 16-mavzuni davomini bo'lgan, ya'ni 49-paragrafni masalalarini ko'rib chiqamiz. Bunda albatta siz vazn va vaznsizlik mavzusi bo'yicha tushunchaga ega bo'lishingiz kerak. Ya'ni bitta oldin 16-mavzuni ko'rsangiz, albatta bunga bu bo'yicha tushunchaga ega bo'lasiz. Demak 42-chi masalani ko'ramiz. Avtomobil egri radiusi 150 metr bo'lgan qavar ko'prikdan 30 metr taqsim sekund tezlik bilan o'tayotganda haydovchining og'irligi ko'prikning eng yuqori nuqtasida necha marta kamayadi? Juda ham qiziq masala. Demak 150 30. Jism vaznini topishimiz kerak, ya'ni og'irligini. Mana olaylik, qavariq ko'prik. Egrilik radiusi taxminan erteng 150 metr ekan. Va bizdan aytilyapti, mashina, quyidagi mashina shu ko'prik bo'yicha harakat qilib ketayotgan ekan va u ko'prikning eng yuqori nuqtasiga kelganda, ya'ni eng yuqori mana bu nuqtasiga kelganda, ya'ni vertikal chiziqqa to'g'ri kelganda, to'g'ri kelayotgan bu xuddi shu tezlik bilan harakatlansa va bu holatda uni vazni nimaga teng bo'ladi deb bizdan so'rashayapti. Albatta, vazn esingizda bo'lsa, bu reaksiya kuchi, ya'ni tekislikka beriladigan bosim kuchiga teng kattalik hisoblanadi. Shuning uchun biz shunchaki ushbu reaksiya kuchini topsak ham bo'ladi, ya'ni n bizning holatimizda. Endi bu holatda n nimaga teng bo'ladi azizlar? Demak, n nimaga teng bo'ladi? Bizning holatimizda ushbu mashinaga massasi eng massali mashinaga pastga qarab yo'nalgan mg, ya'ni og'irlik kuchi ta'sir qiladi va yuqoriga qarab yo'nalgan v tezlik olgandan keyin u agar filmlarda e'tibor bergan bo'lsangiz donglik qismidan, yo'lni donglik qismidan juda ham katta tezlik bilan kelguncha mashinalar sakrab ketadi. Ya'ni asfaltdan balonlari ularni uziladi, g'ildiraklar uziladi. Nima hisobiga? Aynan do'stlar. Markazdan qochma kuch hisobi. Ya'ni ular egri radius bo'ylab harakatlanayotgan payt ular markazdan qochib boshlaydi va agar tezligi juda ham katta bo'lsa, ular sakrab boshlaydi, ya'ni og'irlik kuchini yengib o'tadi. Bu holatda ham deyarli xuddi shunday. Ya'ni avtomobilga markazdan qochma kuch ta'sir qilyapti va shu navbatda shu bilan birgalikda unga pastga yo'nalgan, vertikal ravishda yo'nalgan og'irlik kuchi ham ta'sir qilyapti. Demak, avtomobil ko'prikdan uzilmadi deylik, demak uning tezligi unchalik katta emas va bu holatda reaksiya kuchi nimaga teng bo'ladi? Demak, n teng bizda demak mg pastga yo'nalgan, mg ga m markazdan qochma kuch teskari yo'nalgan. Demak mg dan markazga qochma kuchni ayirsak, teng ta'sir etuvchisi necha? Aynan n tekislikka beriladigan bosim kuchi kelib chiqadi. Demak, mg dan ayiramiz, formulani yozamiz. Mg og'irlik kuchi minus markazdan qochma kuchni formulasi mv kvadrat taqsim r dan topilar edi. Demak, mana azizlar,
Demek P nimaga teng bo'layapti? Ha, vazni eng yuqori nuqtasida necha marta kamayadi deyotgan ekan. Endi olaylik, ushbu avtomobil tekis yo'lda yuryapti. Ya'ni ko'prikka chiqmas oldi. V tezlik bilan harakatlanyapti. Uni hech qanaqa radius bo'ylab harakatlanmayapti. Demak, bu holatda unga faqatgina pastga MJ kuchi ta'sir qilyapti. Ya'ni vertikal yo'nalishda u harakat qilmayapti. Bunda reaksiya kuchi, birinchi reaksiya kuchi, keyin yozamiz, ikkinchisi. N1 teng bo'lyapti shunchaki MJ ga. Boshqa kuchlar bo'lmagani sababli. Va mos ravishda bu birinchi og'irlik nimamizga teng bo'ladi. Va endi ikkinchi holatni ko'ramiz, ya'ni ikkinchi holat mana bu holat. Masalan, to'liq o'qimagan ekanman. Demak, ikkinchi holat, bunda biz kelib chiqadiki N2 MJ minus M markazdan qochma kuch. MJ bu bizda 10 M'ni beradi, ya'ni J bizda 10 metr taqsim sekund kvadrat, ya'ni erkin tush tezlanishi. Endi biz markazdan qochma kuchini topishimiz kerak bo'ladi. Markazdan qochma kuch V kvadrat taqsim R bo'lsa 30 ni kvadrati bo'lingan 150. 900 ni 150 ga bo'lsak, bizga taxminan bu 6 metr taqsim sekund kvadrat degan javobni beradi. Demak, bu A ekan. Buni qiymatini biz mana bu yerga qo'yib yuborsak bo'ladi. Demak, N2 teng M ko'paygan 10, ya'ni J minus M ko'paygan markazdan qochma kuch, ya'ni 6. Bu bizga 4M'ni berar ekan. 4M'ni berar ekan. Demak, bizda ko'rib turganingizdek N1 bu 10M, N2 bu 4M. İkkovini nisbatan olsak 10M bo'lingan 4M bizda 2,5 degan javobni beradi. Keyingi masalamiz bu 63-chi masala. Jism ekvatorda vaznga ega bo'lmasligi uchun yer o'z o'qi atrofida necha marta tezroq aylanishi kerak? Yerning radiusi 6400 kilometr. Juda ham ajoyib masala. Juda ajoyib masala. Biroz murakkabroq ham. Ajoyib bo'libgina qolmasdan biroz murakkabroq ham. Demak, 63-chi masala. Berilgan. Yer radiusi 6400 Yerning aylanish davri albatta hammamiz bilamiz. Yer bir sutkada to'liq aylanib chiqadi. Ya'ni bir kun ketadi bir marta aylanib chiqish uchun. Demak, 24 soat. Soat. Va bizdan so'ralayotgan narsa yer hozir aylanib turibdi. Biz yerda joylashganmiz. Keling, hozir avval rasmni chizay, keyin sizga ko'rsataman qolganini. J'ni ham yozaylik. J teng 10 metr taqsim sekund kvadrat. Endi mana olaylik yer. Yerni yuqoridan ko'rinmas. Mana yer. Bu yerning o'qi deylik. Bu ushbu o'q atrofida aylanadi. Ya'ni globusni ko'rgan bo'lsangiz, globusni o'rtasidan o'tadigan o'q aynan yer o'qiga misol bo'la oladi. Geografik. Va ekvator yer markazidan ushbu o'qdan R masofada joylashgan. Ya'ni ekvator deb ushbu globusni o'rtadagi qismi. Ya'ni Afrika, Avstraliya, Janubiy Amerika, geografiya fanidan buni bilsangiz kerak, albatta. Ushbu o'q atrofida u qanday tezlik bilan aylansa, uni vazni 0 ga teng bo'ladi, deyapti. Demak, aylana bo'ylab harakatda, mana olaylik, qandaydir jism yer ekvatorida turibdi. Va yerni aylanish hisobiga u qandaydir yengillikni, ekvatorda ushbu yengillikni his qiladi. Ya'ni ushbu nuqtada yuqoriga yo'nalgan F
markazdan qochma kuch va markazga yo'nalgan F og'irlik kuchi. Og'irlik kuchi. Demak, ushbu holatda P teng bo'ladi. Ya'ni jism vazni jism og'irlik kuchi minus buni oldingi masalani ko'rganingizdek M markazdan qochma kuch R. Ya'ni F og'irlik minus F markazdan qochma. Ushbu kuchlar, ya'ni jism boyaga mashinaga o'xshab harakatlanyapti va unga ko'prik yuqorisida pastga mg, yuqoriga mv kvadrat ta'sir beradi, ya'ni markazdan qochma kuch ta'sir qiladi. Ularning ayirmasiga biz jism vaznini topib olgandik. Bu yerda ham xuddi shunday. Ya'ni yerni aylanish o'z o'qi atrofida aylanish hisobiga u aylanma harakat qiladi va ekvatorda turgan jismlar vazni biroz yengillashadi ushbu markazdan qochma kuch hisobiga, ya'ni mg emas, mgdan biroz kamroq. Endi bizda aytilyapti. Jism necha marta tezroq aylansa, ushbu nuqtadagi jism og'irligi, ya'ni vazni 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni siz ekvatorga chiqqaningizdan keyin siz oyog'ingiz yerdan uzilib boshlaydi. Shunchalik tez aylangan hisobiga yerni. Ya'ni P teng mg minus mv 2 ni kvadrati taqsim r teng 0 bo'lar ekan. Jism vazni 0 ga, vaznsiz holatda bo'lar ekan. Endi bu holatda biz tengning bu tomoniga ushbu ifodani o'tkazib yuboramiz. Va bizda kelib chiqadiki mg teng mv kvadrat taqsim r ga. M'larini qisqartirib yuborsak massalarni kelib chiqadi bundan v teng ildiz osti gr degan formula kelib chiqadi. Endi bundan topamiz. Demak 10 ko'paygan 6.4 o'n darajasi nechta bo'ldi? 6.64 o'n darajasi 5 degan ma'nosi. Men v teng ekan 8 o'n darajasi 3 metr taqsim sekund. Demak ushbu holatga teng bo'lyapti bu v 2 bizda. Endi v 1 ni topamiz. V 1 ni qanday topamiz do'stlar? Juda ham oson bu. V 1 teng bizga aylana bo'ylab harakatda aylana radiusi berilgan va biz aylanish davrini bilamiz. Oddiygina formula, ya'ni 2πr taqsimda t formuladan topamiz. 6.28 ko'paygan 6.4 10 darajasi 6 bo'lingan 24 soatni sekundga o'tkazamiz. 24 soat 1 soat 3600 sekundga teng, ya'ni 60 minut 1 minut 60 ishqib 60 ni 60 ga ko'paytiramiz. Demak, buni hisoblab chiqamiz. Albatta kalkulyator yordamida hisoblasak anchagina qulay bo'ladi. Demak, taxminan 467 metr taqsim sekund chiqar ekan. Endi ikkita tezlikni nisbatini topamiz. Ya'ni yer qanchalik tez aylanib boshladi. Bo'lamiz, demak bizda kelib chiqadiki V2 bo'lingan V1 8000 bo'lingan 467. Bu taxminan bizda 17 ga teng javob kelib chiqadi. Demak, yer agar hozirga aylanayotganda 17 marta tezroq aylanganida biz bemalol ekvatorga borib o'zimizni vaznsiz his qilgan bo'lar edik, ya'ni markazdan qochma kuch hisobiga. Mana sizlar ko'ryapsizmi qanchalik qiziq bu narsa. Yana bitta masalani ko'rsak, shu bilan bo'ldi. Demak 49-masala. Massasi m bo'lgan jism l uzunlikdagi chilvirga bog'langan. Shu jism vertikal tekislikda doimiy v tezlik bilan aylanayotgan bo'lsa, chilvirning jism eng quyi va eng yuqori nuqtalaridagi bo'lgandagi taranglik kuchlari nisbatini toping deyilgan ekan. Qiziq masala.
49. Demek L berilgen, V berilgen. Yani cisimde vertikal tekisliğde ip yordamida hareketlendirilyapti. Bir xil V tezliği bilan. Bir xil tezlik bilan hareketlendirilyapti va unga eng trayektoriyani eng yuqori nuqtasidagi va eng pastki nuqtasidagi jism vaznini taqqoslang deyilyapti. Demak, olaylik jism eng yuqori nuqtasida unga markazdan qochma kuch ta'sir qiladi, yuqoriga yo'nalgan. Va pastki pastki og'irlik kuchi, ya'ni mg ta'sir qiladi. Eng pastki nuqtasida bo'lsa, eng pastki nuqtasida jismga pastga yo'nalgan mg og'irlik kuchi va markazdan qochma, yana u ham pastga yo'nalgan. Shu ikki holatda ip taranglik kuchini topishimiz kerak. Albatta. İp taranglik kuchini topishimiz kerak. Birinchi holatda va ikkinchi holatda. T2 va T1. İki holatni ko'ramiz. Demak, birinchi holatni ko'ramiz. Ya'ni eng yuqori nuqtasida jism e'tiborga olamiz, bir xil o'zgarmas tezlik bilan harakatlanyapti. Va bunda aylana radiusi R L ga teng bo'lyapti. Yozamiz formulasini. T1 birinchi taranglik kuchi yuqoriga yo'nalgan paytda u tarang bo'lishi kerak, chunki markazdan qochma kuch ta'sir qilyapti, lekin markazdan qochma kuchining bir qismini ushbu og'irlik kuchi yengayapti. Ya'ni F markazdan qochma minus mg. Azizlar, siz chalib ketayotgan bo'lishingiz mumkin. Boshida ya'ni masala, boshqa masalalarda siz mg ni oldin qo'yib, keyin markazdan qochma kuchini ayirayotganingiz, nega bu yerda teskari bo'lyapti degan savol tug'ilishi mumkin. Aytganimdek, siz masalani o'zingizga qulay qilib yechib olishingiz kerak. Menga xuddi shunday qulay va bu noto'g'ri emas, chunki men buni tasavvur qilib qilyapman. Ya'ni ipni aylantirguningizcha u, agar sekin aylantirsangiz, u to'lig'icha aylana hosil qilmaydi. Ya'ni siz uni kuchliroq aylanasiz va mos ravishda ipga juda ham katta markazdan qochma kuch ta'sir qiladi va ushbu holatda u to'liq aylanish uchun albatta u mg dan kattaroq bo'lishi kerak. Bo'lmasa yuqoriga ko'tariladi-da. Mana hozirga misol ko'rsatishim mumkin. Ana zaryadnik. Endi qarang, sekin aylantiraman uni. Ko'ryapsizmi? Sekin aylantirsa markazdan qochma kuch og'irlik kuchini yenga olmaydi. Ya'ni ko'tarilgan payt jism pastga tortib ketib qolishi mumkin. Shunday bo'lmasligi uchun albatta biz uni kuchliroq aylantirishimiz kerak. Bir xil tezlikda, lekin tezroq aylantirsak, shu holatda u to'liq aylana hosil qila oladi. Aynan shu holatda. Ya'ni bu holatda markazdan qochma kuch og'irlik kuchidan katta bo'lishi kerak. Va shuning uchun, demak, og'irlik kuchi katta bo'ldimi? Taranglik kuchini musbat holatda yozish uchun men quyidagi ko'rinishda yozdim. Ya'ni birinchi o'rin markazdan qochma kuchini. M v kvadrat taqsim R o'rniga birdaniga L ni qo'yib keta qolamiz. L minus mg. Bu T1. T2 nimaga teng? T2 sharikni ushlab turish uchun u ham mg ni ham markazdan qochma kuchini, ya'ni ular ikkovi ham bir yo'nalishda yo'nalgan. Bundan kelib chiqadiki T2 teng mg plus F markazdan qochma.
markazdan qochma. Demek take deyim oladı. Bundan. Demek mg plus mv kvadrat taksım l bo'lyapti. Demek iki onun nisbatını topamız. Take bo'lingan t1 teng. Yozamiz mgl deylik, keling mana bunga umumiy maxraj berib yuboramiz. Mgl plus mv kvadrat taqsimda l bo'lingan t1 minus deb yozilgan ekan. Bunga umumiy maxraj beramiz, keling l bo'lingan mv kvadrat minus mgl bo'lingan l. Demak bundan kelib chiqadiki t2 bo'lingan t1 mdan chiqarib olamiz. mgl plus v kvadrat taqsimda l qisqarib ketadi. mv kvadrat minus gl. Va bizda quyidagi ifoda kelib chiqadi. Ya'ni jism quyi holatda, pastki holatda uni ipning taranglik kuchi aylanayotgan holatda ipning taranglik kuchi yuqori holatdan o'tayotgan taranglik kuchidan shuncha marta katta farq qilar ekan. Agar masalan savoliga qaragan bo'lsangiz, unda o'shanga qarab ushbu ifodani qo'yib olishingiz mumkin. Azizlar, shu bilan o'tgan darsimiz, ya'ni aylana bo'ylab harakatda markazga intilma va markazdan qochma kuchlar bo'yicha 49-chi paragrafdagi ba'zi masalalarni ko'rib chiqdik. Albatta, bu masalalar biroz qiyinroq, bilmayman nima uchun to'plamda xuddi shunday berilgan ekan. 49-chi paragrafni tugatib qo'yish uchun ushbu mavzuni o'tishimga to'g'ri keldi. Va o'ylaymanki, sizga tushunarli bo'ldi. Agar tushunmagan bo'lsangiz, albatta o'tgan darsda maslahat bergan mavzularimni ko'rib chiqing. Ya'ni 8, 9 va 16-chi mavzularni kanaldagi. Va undan so'nggina siz albatta bu mavzuni, masalalar yechimini tushunasiz. Agar sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing. Agar savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Va albatta do'stlar, fizikani o'rganishda davom eting. Fizika juda ham qiziqarli fan. Shu bilan siz bilan xayrlashib qolaman. Xayr, salomat bo'ling.